Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar! Qanot Air aviakassasi bilan birgalikda kirdi chiqdi xizmatlarni amalga oshirishingiz mumkin. Bir kunda, 24 soat ichida bemalol borib kelishingiz mumkin. Do'stlaringiz bilan, tanishlaringiz yoki boshqalar bilan bemalol borishingiz mumkin bo'ladi. Туда и обратный biletlarimiz aeroportdan kutib olishadi va aeroportga yana qaytarib olib kelib qo'yishadi. Barchasi arzon va qulay narxlarda bo'ladi. Undan tashqari, agar hujjatlaringizda muammo bo'ladigan bo'lsa yoki qandaydir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, uni ham bemalol maksimal darajada xavfsiz amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi kirdi chiqdini. Barchasi uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Biletlarimiz qaysi kunlarga bor, qaysi kunlarga arzon narxlarda aksiyadagi biletlarimiz, barchasi haqida to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Va undan tashqari, Telegram kanallarimizda eng qulay narxlardagi aksiya biletlarimiz va YouTube va Instagram kanallarimizda esa sizlar uchun eng qulay bo'lgan ma'lumotlar, kerakli bo'ladigan barcha ma'lumotlar shu yerga yuklab boriladi. Bizga hamroh bo'ling, do'stlarni taklif qiling va izohlarda o'z fikringizni qoldiring va savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Biz albatta savollaringizni o'qiymiz va javob berishga harakat qilamiz.